Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme la fahme lana illa ma fahamtena inneke entel cevvadul kerim. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve barakatuhu. Navbatdagi Fiqhul Akbar aqida matnining suhbatlarini 18-chi qismini boshlaymiz. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni ham manfaatli qilsin. Ahli sunna val jamoaning aqida borasidagi mustahkam asoslarini o'rganib borishligimizda o'zi tavfiqini ziyoda qilsin. Avvalgi suhbatlarimiz Fiqhul Akbar matnida zotiy sifat o'laroq zikr qilingan 7 ta sifatni o'rgandik. Alloh subhanahu va taoloning zotiy va fe'li sifatlari azaliy va abadiydir. Zotiy sifatlari deb va ammazatiyatu zotiy sifatlari u hayot, qudrat, ilm, kalom, sam', basar ne o'tgandik, ya'ni iroda. Hayot, ilm, qudrat, iroda, kalom, sam va basarni o'tgandik. 7 ta sifatlarni zikrini kelib o'tdik. Endi shu o'rinda biz fe'li sifatlar to'g'risida suhbatlashmoqchimiz. Fe'li sifatlarga o'tar ekanmiz, fe'li sifatlar bilan zotiy sifatlarning orasida qanaqa farq bor degan savol tug'ilishligi tabiiy. Bunga Aliyul Qori alohida bob ajratganlar va bunda mutazilalar bilan maturidiylar orasidagi ya'ni asosiy farqlarni keltirganlar va ash'ariylar bilan maturidiylar orasidagi lafziy farqlarni keltirganlar. Bismillahir Rahmanir Rahim. As-sifatul fi'liyya va ikhtilaful maturidiyyati wal ash'ari wal ash'a'irati fiha. Fe'li sifatlar bobiga keldik. Fe'li sifatlarda Maturidiy va Ash'ariylarning o'rtasidagi ixtilof, ya'ni bu ixtilofdan ko'zlangan maqsad lafziy ixtilof. Chunki jumlaning davomida buni biz guvohi bo'lamiz. Va ammal fi'liyatu, ya'ni va ammal zatiyatu kelganida oldin va ammal fi'liyatu bu joyda kelyapti. Endi Alloh subhanahu va taoloning fe'li sifatlari to'g'risida gaplashadigan bo'lsak degani. أي الصفات الفعلية وهي التي يتوقف ظهورها على وجود الخلق. فعلي صفاتlar nimaga aytiladi desa ta'rifni chiroyli qilib keltiryaptilar Aliy Qori. Alloh subhanahu va taoloning zotiy sifatlari o'zining zotida qoyim bo'lgan sifatlar edi. Fe'li sifatlar ham Allohning azaliy abadiy sifatlaridan biri. Faqat bu fe'li sifatlar yaratilgan narsalarning zuhuriga bog'liq. Nima degani? Yaratilgan narsa yaralgandan keyin unga rizq berish, uni yaratish, masalan, yaratganda yaratish zohir bo'lishligi, rizq berishligi kabi sifatlar to'g'risida ketadi. I'lam. Shuni yaxshi biling deyaptilar. Shuni yaxshi bilingki, annal hadda bayna sifati zot va sifati fe'l muxtalifun fihi. Muxtalafun fihi, ya'ni ixtilof qilingan fe'li va zotiy sifatlarning haddi chegarasi to'g'risida. Fa indal mutazilati, mutazilalar aytadiki, ma jara fihi an-nafy wal ithbat fa huwa min sifatil fi'l, kama yuqalu khalaqa li fulanin waladan wa lam yakhluq li fulan, wa razaqa li zaydin malan wa lam yarzuq li amrin. Ya'ni mutazilalar aytadiki, mutazila toifasi bugungi kundagi hizbiylarning enalari, boshida chiqqan odamlar. Hizbiylar o'shalardan paydo bo'lgan, ya'ni tushuncha, fikr, qadar, e'tiqod masalalarida, tushunchalarda xuddi mutazilalar hizbiylarning boshlanish fundamenti hisoblanadi. Ular aytadiki, bir sifatning ustida nafi va isbot joriy bo'lsa, uni biz
fe'li sifat deymiz. Nafi ve isbot jori bo'lsa deydi. Qanaqa nima degani? Masalan, falonchiga Alloh taolo farzand berdi, falonchiga farzand bermadi. Berdi. Isbot bu bermadi nafi, qilmadi. Emas, ya'ni jori bo'lib turibdi. Falonchiga mol rizqlantirdi, pistonchini mol bilan rizqlantirmadi. Rizqlantirdi, rizqlantirmadi. Demak, yaratish va rizq berish mana shu jihatdan fe'li sifat deb ajratiladi, deyapti ular. Va ma la yajri fihi an-nafy fa huwa min sifati adh-dhat. Ya'ni isboti boru, nafisi yo'q. Masalan, falon narsani bildi, falon narsani bilmadi. Bilmadi Alloh taologa ishlatib bo'lmaydi. Bildisi bor, bilmadisi yo'q. Demak, bildisi zotiy sifat deyapti bular. Maturidiylarga ham o'xshash gap gapiryapti, lekin bu joyda bularning ta'rifining natijasida nima kelib chiqadi desa, bular ilm va qudratni zotiy sifat deyish bilan birga nafisi bo'lsa, uni zotiy sifat demaymiz deydi. Xuddi kalom bilan iroda zotiy sifat dedik biz, ya'ni ahli sunnada zotiy sifat dedik kalom bilan irodani. Kalom va iroda sifatlari nafisi ham bor, shuning uchun bular maxluq deydi mutazilalar. Bunga dalil qilib Qur'oni Karimda ushbu oyatni o'qishadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Yuridullohu bikumul yusra. Alloh taolo sizlarga yaxshilikni, yengillikni iroda qiladi. Va la yuridu bikumul usra. Sizlarga qiyinchilikni iroda qilmaydi. Qilmaydi. Iroda qilmaydi degan nafi ham joriy bo'lyaptimi iroda fe'lida? Bo'lyapti. Shuning uchun bu Alloh subhanahu va taoloning zotiy sifati emas, fe'li sifat. Va mutazilalarning nazdida fe'li sifatlar maxluq. Alloh taolo xalqni yaratmasdan oldin yaratish sifati bo'lmagan. Yaratgandan keyin yaratish sifati Allohga qo'shilgan deydi ular. Xuddi shunsin kerak, kalom sifatining ta'rifida, ya'ni zotiy sifatlar ta'rifida nafisi bo'lmasligi kerak degan ta'rifni qo'yib olishadi. Va nafisi, ya'ni gapirdi, gapirmadi oyatda bordi. Alloh taolo aytadiki, a'ud billahi minash shaytonir rojim va kallamallohu Musa taklima. Alloh taolo Musoga bir kalam bilan gapirdi degan oyat bor. Va la yukallimuhulloh va la yukallimuhumulloh yawmal qiyama. Kofirlarga, mushriklarga, ba'zi bir toifalarga Alloh taolo gapirmaydi. Yuqorida gapirdi, bu joyda gapirmaydi nafisi. Demak, kalom fe'li sifat dedi. Fe'li sifat bo'lgandan keyin u yaratilgan maxluq dedi va mana shu sababdan Mu'tazila bilan ahli sunnaning o'rtasida juda katta ashaddiy mujodala boshlandi. Bu mujodalani tarixini bilamiz. Ahli sunnaga juda katta tashvish yog'dirishdi. Chunki xilofatni egallab olishgan, davlat sistema, struktura, saltanat qo'llarida o'zlarini atroflariga Mu'tazila maslahatchilarni yig'ib olishgan, bular orqali ahli sunnaga juda katta zulm, zug'um o'tkazishgan. Kalomni xalq yaratilgan sifat deb, Qur'onni o'shaning uchun maxluq deyishgan ular. Mana mavzuni shu joylarida biz fundamentini ko'rib ketyapmiz. Ahli sunna o'laroq buni ta'rifi, Maturidiylar bularga qanday raddiya berganligini keltirib o'tamiz. Ash'ariylarda ham ta'rifda Maturidiylarga nisbatan farq bor. Lekin Maturidiylar bilan Ash'ariylarning orasidagi bu ta'riflarda lafziy farq bor. Ash'ariylar aytadiki, "Wal farqu baynahuma anna ma yalzamu min nafihi naqiduhu." Nafisi lozim bo'lgan narsaning naqidi lozim bo'lib qoladi. Ya'ni nafisidan naqidi lozim bo'lib qoladi degani, bir narsani qilmaydi desangiz, Allohga nisbatan loyiq bo'lmagan sifat yuzaga kelib chiqib qoladi. Mana shuni min sifati zat deydi ash'ariylar. Masalan, Alloh subhanahu va taologa hayot degan sifatni ko'rdik. Huval hayyul qayyum. Alloh taolo hay, hayot bo'lgan zot
tirik zot. Tirik zotning tirik mas desak, unda uning naqidi o'lik yuzaga kelib chiqib qoladi. Va o'lik Alloh subhanahu va taologa nisbatan loyiq bo'lgan sifat emas. Agar qudratni ziddini aytadigan bo'lsak, ya'ni qudratni qudrat qodir mas deb nafisini aytsak, qodir mas desak, unda ojizlik yuzaga chiqib qoladi. Alloh taologa nisbatan ojiz degan sifat yo'q. Shuning uchun bu zotiy sifat deymiz. Masalan, Alloh taoloni olim zot dedik. Ilm zotiy sifat. Olim emas, Alloh taolo bilmadi desak, nima yuzaga chiqadi? Johillik yuzaga chiqib qoladi. Va bu bilan Allohning zotiy sifatiga noloyiq sifat yuzaga kelib qoladi. Buni joiz emas. Shuning uchun zotiy sifat deyilyapti buni. Iroda bilan kalomni ham, iroda bilan kalomni ham agar naqid, ya'ni nafisini yo'q, gapirmadi, gapirmaydi degan sifatni Allohga beradigan bo'lsak, unda Alloh taolo soqov degan bo'lib qolamiz. Hasha. Alloh taolo iroda qildi. Alloh taoloning bandalariga nisbatan ustida irodasi g'olib desak, agar iroda xohishni xohlamadi deydigan bo'lsak, unda majburladi bo'lib qoladi. Deydilar, mana bu joyda juda ham nozik lafziy farq bor. Endi biz Maturidiylarning ta'rifini qarang. Maturidiylarniki ajoyib sodda, tushunarlik va Mu'tazilalarga raddiya. Ash'arilar bilan o'rtada biroz lafziy ixtilof bor xolos. Va indana anna kulla ma wasafa bihi wa la yajuz an yusafa bi diddihi fa huwa min sifatiz zat. Ya'ni bizning nazdimizda, Maturidiylarning nazdida har qanday sifat agar uning ziddi bilan Allohni sifatlash imkoni bo'lmasa, u zotiy sifat deyiladi. Masalan, hayot. Hayotning ziddi nima edi? O'lik edi. Hayotning ziddi o'lik edi. O'likni Alloh subhanahu va taologa sifat deb bo'lmaydi. Demak, bu zotiy sifat. Ilm Alloh taoloning olim ekanligi sifat, zotiy sifatlardan. Uning ziddi jaholatmidi? Alloh taologa jaholatni nisbat berib bo'lmaydi. Shuning uchun bu zotiy sifat. Endi Maturidiy bilan Ash'arilarning o'rtasidagi lafziy farqda Maturidiylarning ijtihodi, ya'ni tatmin, insonni qanoat hosil qildiradigan. Biz Maturidiy bo'lganimizdan shunaqa deymiz. Mazhab bizniki aqidada Maturidiy. Chunki Qur'oni Karimda la yukallimuhumullohu yawmal qiyamah oyati borda, bu oyatga nima deysiz desa, Ash'arilarning ta'rifiga ko'ra biroz ko'proq sharh berish kerak. Bizning ta'rifga ko'ra kalom ilmining ziddi Allohga nisbat berib bo'lmaydi. Alloh taolo gapiruvchi zot, Haq subhanahu taoloni soqov deb bo'lmaydi. Iroda qiluvchi zot uning ziddini Allohga berib bo'lmaydi. Shuning uchun bular hammasi zotiy sifat deyiladi. Lekin ziddini va kullu ma yajuzu an yusafa bihi va bi diddihi fa huwa min sifatil fi'li. Agar bir sifatning o'zini ham uning ziddini ham Alloh subhanahu va taologa sifat o'laroq aytish mumkin bo'lsa, uni fe'li sifat deyiladi. Masalan, ra'fa, ya'ni mehribonlik, rahma, bu ham mehribonlik, ra'fatan rahmatan mehribonlik, va saxtu val g'adab, saxt qattiqlik, o'zi ra'fa yumshoqlik o'zi bizni tilimizda aytganda. Yumshoqlikning ziddi saxt qattiqlik. Rahmat Alloh subhanahu va taologa sifat o'laroq joiz, g'adab Allohning g'azabi ham bor. Ziddi ham bor, ya'ni ikkalasi ham Alloh subhanahu va taologa loyiq sifatlardan. O'zi Qur'oni Karimda o'zini o'zi sifatlagan zotlardan. Demak, bular fe'li sifat hisoblanadi. Mu'tazilalarning fe'li sifatlar
yaratilgan mahluq deyishligi ular bir narsadan qochish uchun bu ishni qilishgan. Nimadan? Agar biz fe'li sifatlarni, Allohning yaratishlik sifatini agar mahluq demasak, unda yaratilgan narsa ham mahluq bo'lmay qoladi. Chunki mahluq bo'lmagan sifatdan mahluq bo'lmagan natija chiqish kerak degan falsafaga ketib qolishgan. Shuning uchun mana bu narsadan qochaman deb Allohning sifatlarini mahluq deyishligini tanlab qo'yishgan. Biz aytamizki, yo'q, biz mahluq sifatida mavjud ko'rinib turgan yaratilgan narsalarni azaliy sifat bilan Alloh taolo yaratganligini bilamiz. Mana shu o'rinda yana ko'p, ya'ni masalaga javob berish uchun 20 xil tarafi bor. 20 xil tarafiga ham to'g'ri yechim bilan bora olsangiz ahli sunna bo'lasiz. Bitta tomonga yechim berib, ikkinchi tomonga borganda tutilib qolsangiz ahli sunna bo'la olmay qolasiz. Mana xuddi bugungi kunning salafiylari aytayotgan Alloh taoloni osmonda deymiz degan gapi bor. Ta'vil qilmaymiz, fissamo dedimi tamom, istavo alal arsh dedimi tamom, Alloh arshga istavo qildi deymiz, ko'tarildi deymiz deydi. Keyin boshqa bir hadisda Alloh taolo ikkinchi, birinchi osmonga nuzul qildi deymiz deyishadi. Ya'ni zoti bilan deydi. Zoti bilan arshga ko'tarilgan zot, zoti bilan yerga tushgan zot bo'lib qolyapti. Zotini arshdan yerga tushishligi zot bilan bo'lsa, bir joy bo'sh qolib ketadi. Va bu bo'sh qolib ketishlik lug'ati ishlatilyapti Alloh taologa. Va undan tashqari kechaning oxirgi qismi yer yuzining hamma joyida bor. Hozir kecha falon soat bo'lsa, masalan Amerikada vaqt boshqacharoq, Yaponiyada boshqacharoq, Hindistonda boshqacharoq, Sibirda boshqacharoq vaqt. Kechaning o'sha birinchi osmonga tushish vaqti dunyoda hech qachon yo'qolmaydi. Demak, zoti bilan tushadi deyishlikda bu savollarga javob yo'q ularda. Bu savollarni bersangiz, salaf buni bilmadim degan bilan qutulishga qochib ketishga harakat qilishadi. Yo'q. Salafning davrida bu savollar, ya'ni sahobalar davrida bu savollar bo'lmadi. Keyinchalik mantiq egalari, kalom egalari bu masalalarni bizga aqliy sifatda yechib berishing kerak deganda, Mu'tazila o'zini gapini gapirdi, Jahmiy o'zini gapini gapirdi, Murji'a o'zini gapini gapirdi. Ularning gapi bir jihatga javob bo'ldi, ikkinchi jihatda soqov bo'lib qolishdi. Bergan javoblari o'zlarini inkor qilib qo'ydi. Maturidiylarning, ash'ariylarning javoblari har bir jihatga ham mantiq, ham naql, ham aqlga muvofiq kelaverdi. Shuning uchun maydonda ularning ahli sunnaning imomlari sifatida tan olindi. Bular birodarlar muhim. Bu gaplarni qayta-qayta eshitib, iloji bo'lsa bu gaplarni daftaringizga yozib qo'ying. Bitta kitobdan, uchta kitobdan topadigan gap emas bu. Bu gaplarni biz ustozlardan, ustozlarimiz o'zining ustozlaridan, ular o'zlarining ustozlaridan salafgacha olib borib sanadini yetkazib beradigan gaplar. Ahli sunna val jamoaning aqida e'tiqod matnlari Abu Hanifa rahimahullohning ahli sunna val jamoaning ilk matnlari sifatida o'rganilyapti. Shuning uchun buni ba'zi bugungi kunning salafiylari, ya'ni e'tiborga olmasliklari tabiiy, chunki ularning gaplariga javob bera olmasliklari yuzaga chiqadi. Mu'tazilalar aytadiki, masalan Alloh taolo urdisa, urdi degan fe'l bor. Urushlik fe'li uriladigan narsa bo'lganda yuzaga chiqadi deydi ular. Mana shu mantiqdan yo'lga chiqib aytishadiki, uriladigan narsa bo'lmasa urush fe'li bo'lmaydi. Urush fe'li uriladigan narsa yuzaga chiqqanda paydo bo'ladi. Shuning uchun urush fe'li uriladigan narsa bilan birga mahluq deydi. Mana shunaqangi mantiqlari bor. Biz aytamizki, uriladigan narsalar bular arat, araz degani bor, mavjud narsa. Uning, ya'ni mavjud narsaning paydo bo'lgan, yangi paydo bo'lgan narsaning urilayotgan paytidan oldin ham abadiy bo'lishligi tasavvur qilinmaydi shunda ham. U abadiy bo'la olmaydi. Ya'ni avvali bor bo'lgan jismning abadiy bo'lishligi tasavvur qilinmaydi.
Lekin Alloh subhanahu va taoloning sifati abadiy ekanligi gina tasavvur qilinadi. Boshqa tasavvur sig'maydi. Allohning sifatlariga nisbatan nuqson yetgan bo'lib qoladi. Xo'p, fe'li sifatlaridan sanayaptilar. Buni Abu Hanifa radhiyallohu anhu aytibdilar. Allohning fe'li sifatlari, biz zotiy sifatlarini o'tib keldik. Bugun fe'li sifatlaridan va ammal fi'liyatu fattakhliqu wattarziq deyaptilar. Tahliq yaratishlik. Yaratishlik Allohning fe'li. Masalan, bir insonga farzand berib, farzand yaratadi, boshqa bir insonga farzand bermaydi, yaratmaydi ya'ni. Yaratish va yaratmaslik ham Allohga muvofiq kelaveradi. U sifatlaridan. Qur'oni Karimda Alloh taolo A'udhu billahi minash shaytonir rojim, lillahi mulku samawati wal ard. Va yaxluqu ma yasha. Yer osmonlarning mulki Allohnikidir. U xohlaganini yaratadi. Yahabu liman yasha'u inathan. Xohlaganlariga qiz farzandlar beradi. Va yahabu liman yasha'u dhukur. Xohlaganlariga o'g'il farzandlar beradi. Aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha. Xohlaganlarini yoki qiz va o'g'il bilan aralashtirib beradi. Va yaj'alu man yasha'u aqima. Xohlaganlarini aqim qilib qo'yadi. Va hikmat, ilm, hikmat sohibidir Alloh taolo deb Alloh taolo oyatni aytgan. Shu joyda xohlaganiga bermasligi taxliq sifatining fe'li sifatlardan ekanligini bildiradi. Demak, taxliq yaratishlik o'zi isbot qilyapti Alloh taolo. Buni biz zotiy sifat demaymiz, fe'li sifatlar. Nimaga fe'li deymiz? U maxluqlarga aloqador bo'lgan sifatlar. Yaratish fe'li haqida gap ketsa, yaratiladigan maxluqlar haqida gap ketadi. Shuning uchun uni biz fe'li sifat deymiz. Zotiy sifatlar hech kimga aloqasi yo'q. Hayot, Alloh taolo tirik zot. Olim, Alloh taolo biluvchi zot. Buni yaratilgan narsalarga aloqasi yo'q. O'zining zotiy sifatlariga aloqador deb aytiladi. Wattarziq, Alloh taoloning rizq beruvchi sifati ham fe'li sifatlardan. Va huwa xalaqal ashyaa va razaqal ahya. Alloh taolo narsalarni yaratuvchi zot, yaratadi va tiriklarni rizqlantiradi. Val insha. Insho ay ibda. Insho degani ya'ni nima deymiz? Inshoni o'zbekchasida yaratish bu ham. Yaratishning avvalida ya'ni umumiy ishlatiladi. Insho bilan ibdoning ya'ni ibda bilan inshoning orasida lug'at e'tiboridan yaratishlik ma'nosi bor. Bittasi avvalida misoli yo'q holda yaratadi. Biz masalan bir narsani ko'rsak, qo'limizdagi narsani ko'rsak, uni biz andozasini qayerdandir olamiz. O'sha andoziga ko'ra yaratamiz. Ya'ni yasaymiz. Alloh subhanahu va taolo insho yaratishlikda yoki ibda, bu ham Alloh taoloning fe'li sifatlaridan, paydo qilishlikda yangitdan yaratadi. Bid'at kalimasi bor-ku, bid'at yangilik degani. Ibda Alloh taoloning yaratishlik sifati. Avvalida yo'q, yangitdan yaratadi degani. Va sunu', sunu' sanoat, bu ham yaratishlikka ma'nosi. Lekin bu yaratilgan narsalarni zohir qilish. Yaratgan narsalarining maydonda paydo qilishligi, zohir qilishligi sanoatdan olingan. Bizni lug'at o'zbek tilimizda ham ishlaydi, asli arabiy. Alloh subhanahu va taoloning sifati fe'liyalaridan sunu kalimasi bor ekan. Va g'ayru zalika min sifatil fi'l. Sifat fe'llarga bundan boshqalar kiradi. Tiriltirish, yo'qotish, o'stirish, narsalarga tasvir, surat berish, har qanday yaratishlikka, koinotga tegishli bo'lgan narsalarga aloqador sifatlar fe'li sifatlar deyiladi. Fasifatul azaliyya indana thamaniya. Bizning nazdimizda, Maturidiylarning nazdida Allohning azali sifatlari samoniy, samaniya deyapti, 8 ta. Mana shu gapdan bugungi kunning salafiylari
qadimda o'tgan salafiylarning bugungi namoyondalaridan Yusuf Davronga o'xshaganlar Maturidiylarning nazdida Allohning sifatlari 8 ta xolos degan tuhmatni tarqatib yurishibdi. Buni o'qish bilmagan, kitobini ko'rmagan odamlar, ha, Maturidiylar Ash'ari ya'ni ahli sunna masakanda deb uning gapiga aldana o'tirishibdi. Bu gapni bizni nazdimizda azaliy sifatlari 8 ta deganimizda o'sha zotiy sifatlarni aytyapmiz va bundan tashqari bu zotiy sifatlarda yaratilishlikka tegishli taalluqot yo'q. Nima uchun buni 8 ta deyilyapti? Bunga takvinni ham qo'shganlar. Ya'ni qolgan hammasi takvinga aloqador. Fe'li sifatlarning hammasi takvin sifatiga aloqador. U qanaqa? Masalan, o'sha yuqorida aytganimizdek, yaratilgan narsalar bo'lmasdan oldin Allohning xoliq sifati bizga zohir emas. Lekin xoliq sifati Allohning zotida qoyim. Abadiy azaliy yaratgandan keyin paydo bo'lgani yo'q. O'sha ma'noda aytilyapti. Ali al-Qori ba'zi Mavaraunnahr ulamolarini gaplariga e'tiroz bildirib aytayaptilarki, "Wala kama tafarrada bihi ba'du ulama'i Mavaraunnahr yakunu kullu min as-sifatil fi'liyya sifatun haqiqiyyatun azaliyya fa inna fihi takthiran lil-qudama" جدا وان لم تكن متغايره فالاولى ان يقال ان مرجع الكل الى التكوين eng to'g'ri gap o'sha yaratilgan masalan yaratish rizq berish o'ldirish tiriltirish surat berish bularni biz sanayapmiz lekin bu sanoqlarni hammasi alohida sifat Alloh subhanahu va taoloning sifatlari bunaqa ko'payib ketishligi Allohningga nisbatan yagonalik fikriga putur yetkazmaydimi degan ma'nodagi savollarga Ahli sunna Maturidiylar aytibdiki, bularning barchasi takvin, paydo qilishga tegishli. Rizq ham paydo qilishga tegishli, o'ldirish ham hayotni yo'qotishlik ma'nosida paydo qilishga tegishli, takvinga tegishli aloqador deyaptilar. Chuqurroq mavzular, yengilroq o'tib ketyapmiz. Innamal khusus bi khususiyati ta'alluqat Allohga xos bo'lgan sifatlar yaratilgan bandalarning xususiyatlariga taalluqli sifat ya'ni ma'nosida tushunyapmiz biz. Allohning zotiga nisbatan azaliy, abadiy deb aytyapmiz. Summal mutabadir anna ma'na at-takhliq wal insha wal fi'l wal sun' wahid wa huwa ihdathu shay ba'da an lam yakun sawa kana ala nahjin mithalin sabiq aw la Endi fikriga mutabodir bir fikr keladi. Ya'ni xayolingizga bir fikr keladi. Taxliq yaratish, paydo qilish, qilish, ya'ni sunu, ya'ni sanoat qilib paydo qilish, bularning hammasi yagona, bitta. Bularning barchasi narsani avvalda misoli yo'q yoki misoli bor bo'lsa ham yaratish paydo qilishga tegishli deydi. Va sahih anna laha ma'ana mutaqariba. Fa innal ibda' إحداث الشيء بعد أن لم يكن لا على مثل مثال سبق بخلاف التخليق بلارنين أرسطة متقارب معنى الأربار بربرجة معنى داشو لكن أرسطة جزئي قندايدر فرق الأربار وشا فرق الأرن يقارد أدكنمز ديك ألدو دا بر مثال أتكن يراتشلك يوكي كيش قنداي مثال سز يراتشلك مثلا ديلك إبداع odamni yaratdi Alloh taolo. Undan oldin odam yo'q edi. Alloh taolo odamni yaratdi. Yaratishni boshladi, ya'ni. Deydi, koinot samovatlarni ham Alloh taolo nima deydi? Badi'us samovati val ard deydi. Osmonlar yerlarning badi'si. Avvalda misoli bo'lmagan yangi hech qanday Ya'ni nima deymiz? Qolipsiz yaratdi, o'zining irodasi bilan yaratdi. Lekin odamning farzandlari avvalgi odamga o'xshab yaratiladi. Buni taxliq deydi, odam yaratishligini, samovot va yerlarni yaratishligini ibda deydi. Mana shunga o'xshagan lug'aviy farqlari bor. Endi sanoat yaratilgan narsaning har bir detallarini o'rniga qo'yishga aytiladi.
As-sun'u dedik ki, bu hem yaratışlık. O Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de dedi ki, "Auzu billahi mineşşeytanirracim. Sun'allahi allazi atqana kulle şey." Allah Teala'nın yaratışlığı her bir narsanı itqan, o'rniga qo'yib, mükemmel yaratışlık bilen bo'ladi. Tarziq nima? Tarziq ham yaratish, paydo qilish. O bir narsani rizq qilib, bir kishiga quvvat qilib berish. Ma'nosi. Havo ham rizq, havo olamiz, o'pkamiz bizga kislorod haydaydi, qonga aylantiradi, bizda quvvat bo'ladi. Ovqat yeymiz, quvvat bo'ladi, rizq bo'lar hammasi. Alloh taolo bandalarni nima uchun yaratdi? Mana bu savol keldi endi aqidada, bu savolga javob bor. Insoniyat paydo bo'ldiki, insoniyatning aqli, tafakkuri ishlayaptiki, har bir tuzum, jamiyat insonning dunyoga nimaga kelganligini so'raydi. Va bunga o'zlarining falsafiy tushunchalari bilan javob beradi. Ahli sunna val jamoa insonning yaratilishligidan ko'zlangan maqsad Robbini tanish ekanligini aytadi. Qur'oni Karim buni bizga aytgan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون أي ليعرفون ليعبدون معناه ليعرفون وما خلقت الجن والإنس جن وإنسان طائفلرن فقط وفقط özümge ibadet kılışları için yarattım diye yaptı. İbadet yani beni tanışları için yarattım. Allohni tanimagan inson ibodat qilyapman deyishligi taqlidiy bo'ladi. Qabul qabuliyatligida shubha bor. Allohni tanimayapsiz, kimga ibodat qilayotganingizni bilmayapsiz, kim sizni nazorat qilib turganligini his qilmayapsiz. Ibodatingiz noqis deydi ulamolar. Aqida shuning uchun kerak. Shuning uchun sufi Alloh yor rahimahulloh aqida bilmagan shaytona eldir. Agar ming yil amal deb qilsa yildir degan. Aqidani bilmasa, amal qilyapman men, ibodat qilyapman, ilm nima bo'lardi, oldin amal qilish kerak degan odamlarni ming yil amali yil. Havoga o'xshaydi. Hech narsaga arzimaydi, aqidasi yo'q uni. Shuning uchun birodarlar, ibodatning ta'rifi ma'rifat o'zi aslida. Allohni tanish. Allohni tanishdan ustun ibodat yo'q. Demak, Alloh taolo bizni o'zini tanitish uchun yaratdi. Hadisi Qudusiyda Alloh subhanahu va taolo o'zi aytadiki, "Kuntu kanzan mahfiyan." Mahfi xazina edim. "Fa ahbabtu an a'rifa fa khalaqtu al-khalqa li'a'rifa." O'zimni tanitishni xush ko'rdim va meni tanishlari uchun xalqlarni yaratdim deydi Alloh taolo. Lekin Alloh taolo bandalarini maxluqotlarini yaratishlikdagi ko'zlagan maqsadi o'zining qandaydir ehtiyoji uchun yaratmagan. Buni ham bilib qo'yish kerak. Alloh taologa ibodat qilishlikdan Haq subhanahu va taoloning qandaydir ehtiyojlarini qondirish ko'zda tutilmaydi. Ya'ni ehtiyojga muhtoj bo'lgan zot emas. Dahriylarda savol tug'ilib qoladi. Dahriylar aytadi: "Nima uchun ibodat qilishim kerak?" Nima uchun ya'ni falon ishni qilishim kerak? Muhtojmi menga Alloh deb o'ylaydi. Yo'q. Alloh taolo hech kimga muhtoj emas. Biz muhtojmiz. O'sha ibodatni buyurishligi Allohni tanishimiz uchun va bizga manfaat uchun. Allohni tanisak, haqiqiy ma'noda ibodatga yo'nalgan bo'lamiz. Allohni tanimagan odam, Allohni haqiqiy ma'rifat bilan bilmagan odam qilayotgan ibodatlarida nuqsonga yuz tutadi. Qanaqa qilib tanimagan zotga ibodat qilish mumkin? Shuning uchun nasroniylarning ibodatlari qabul emas. Kimda-kim nasroniylarning ham ibodati qabul, qiyomatda ular ham jannatga tushadi desa, ahli sunnaning doirasidan chiqib ketadi. Hatto ba'zi ulamolar islom doirasidan chiqib ketadi bu gapni gapirgan deydi. Chunki nasroniylarning ibodati qabul emas. Islom aqidasida shunaqa. Nasroniylar o'zlarini o'zlari nima desa deyursin, lekin islom aqidasida
joiz emas, ularning qabul emas. Nimaga? Ular Allohni to'g'ri ma'noda tanimaydi. To'g'ri ma'noda sifatlamaydi. Allohni o'g'li bor deydi. Alloh osmonda o'tiribdi deydi. Nasroniylar Alloh osmonda o'tiribdi, o'zining taxtida, arshida deydi. O'zini o'g'li Iso o'ng qo'lida o'tiribdi deydi. Bugungi salafiylarning Allohni tanityapmiz biz, salafning gapini gapiryapmiz degan gaplarining bir ma'nodagi safsatasi bulardan olingan. Ular o'zlari bilmaydi kimga xizmat qilayotganligini. Mafhumiyat, tushuncha noto'g'ri. Bir matnni to'g'ri tushuna olmaydi. To'g'ri tushuna olmaslik ayb emas, birodarlar. To'g'ri tushunmaslik har birimiz onadan johil bo'lib tug'ilganmiz. O'qib o'rganib boramiz, lekin to'g'ri tushunmasligini tan olmaslik va to'g'ri tushunmagan narsasini to'g'ri tushunyapman deb da'vo qilish eng katta xatar narsa bu. Allohga makon sobit qilishlikni din deb yuribdi bular. Iymonning shartlaridan biri deb yurishibdi. Allohni shu ma'noda tanishimiz kerak deb yurishibdi. Allohni tanish uning o'ziga xos bo'lgan sifatlari bilan bo'ladi. Mana aqidada nimalarni o'rganyapmiz biz? Hali davomida keladi. Hali ochilmayapti. Bu ahli sunna val jamoaning bu matni salafiylarning naqadar yomon botqoqqa tushib qolganligini ochadi. Biz Allohning ulu sifatini hech qachon ibtol qilmaymiz. Allohning ulu sifati bor. Har qanday yaratiqlikdan ustun turadi Alloh taolo. Ustunlik manzil makon jihat ma'nosida emas. Mana buni aytsak, yo'q, manzil bo'lish kerak, osmonda deyishimiz kerak deyishyapti. Manzil bo'lish kerak degan gapni gapirmayapti, lekin gapida bizni uluvni isbot qilib, manzilni inkor qilishligimizni ko'tara olmayapti salafiylar. Abu Ja'far nomini qo'yib olganlar. Ular ko'tara olmayapti, chunki bularning fikr doirasini randalab miq qoqib qo'yishgan bo'ldi. Ular o'sha osmonda degan gapni gapiradi. Osmonda demasa, yashab yurgan joydan haydaladi. Qo'rquv bor shunaqa. Dastlab qo'rquv, endi e'tiqodga aylangan. Yusuf Davron bularning eng katta hozirgi kundagi ya'ni karvon boshisi. Oldinda yuradigan tuyasi. Allohni tanish, birodarlar, asos. Allohni haq ma'rifat bilan tanish asos hisoblanadi. Keyin ibodatlar o'z o'rniga tushadi. Bo'lmasa yuqorida aytganimizdek, ibodat ko'rinishida juda chiroyli bo'lsin, dunyodagi har qanday narsalardan rahboniyat bilan yuz o'girgan bo'lsin, Allohni to'g'ri tanimasa uni mushrik deyiladi. Yana shu joyda qaytib aytaman, o'sha Yusuf Davronga yana chaqiriq. Alloh subhanahu va taolodan qo'rqinglar. Allohga makon isbot qilmanglar. Makon yaratilgan narsa, Allohni u makonga joylamanglar. Odamlarning aqida e'tiqodini buzmanglar. O'zingizlar tushunsanglar, tushunaveringlar, bu gapni odamlarning ichida tarqatmanglar. Nasroniylar bilan farqinglar qolmaydi borib-borib. Alloh osmonda degan gap nasroniylarda makon jihatida osmonda deydi ular. Biz ham aytamiz ulu sifatini, har qanday narsadan ustun degan ma'noda aytamiz. Va huwa qohirun fawqa ibadihi. Fawqa kalimasi Alloh subhanahu va taoloning ustun zot ekanligiga dalolat qiladi. Ulu sifati sobit. Lekin ulu sifati makon bilan sobit emas. Mana shu joyni qayta aytayotganimizning sababi Ahli sunnaning Maturidiy aqidasi ahli sunnaga eng ma'qul imom, ya'ni yo'nalish ekanligini bildirish uchun javob bera olamiz. Mu'tazilasiga ham, Murji'asiga ham, ya'ni Mujassimasiga ham, Karromiyasiga ham javob bera olamiz. Maturidiy aqidasini qurol qilib olib olsak, jihat, Alloh taologa jihat qilish insoniy nuqtai nazardan xatar bo'ladi. Amerikada konferensiya bo'lgan. Musulmonlarning aqida e'tiqodlari masalasi bo'yicha nasroniylar, yahudiylar, boshqa toifalar Ramazon Butiy rahimahulloh bu gapni gapirganlar. O'sha joyda Alloh taolo osmonda deb qo'lini ishora qilganlarga
amerikalik musulmon bo'lmagan bir odam savol bergan. Sizlar Allohni osmonda deysizlarmi deganda, ha osmonda deymiz degan salafiylar, Abu Ja'farlar. Ha osmonda deymiz degan. Men Abu Ja'farni simvol sifatida ishlatyapman. O'sha ba'zi joyda o'qib, faqat salafiylikni haq deb qayoqdagi shoshiy, qoshiy, toshiylarni tarafini ov yurgan, o'zini ilmini xor qilib yurgan odamlarni ataylab aytayapman. Xor qilmanglar ilmingizni. Shoshiy yahudi bo'lishi mumkin, ateist bo'lishi mumkin, din dushmani bo'lishi mumkin, berkinib o'tirib olib musulmonlarning ichida faqat ig'vo tarqatyapti. Shuni tarafini olib o'zingizlarni xor qilmanglar, o Abu Ja'farlar. Xudodan qo'rqinglar. Islom ummatining ittihodini shoshiyga o'xshagan sharlatan darandaletlarga sotmanglar. Xudodan qo'rqinglar. Savol bergan Amerikada boshqa din vakili. Alloh osmonda deysizlarmi deb qo'lini qilgan. Ha deganda bu biz Amerikadamiz, bizni pastimizdagi mamlakatdagi odamlar Alloh osmonda deganda ular mundoq ko'rsatadi-ku degan. Bu yoqdagilar mundoq ko'rsatadi jihat, bu yoqdagilar mundoq qilib ko'rsatadi jihat degan. Unda qanday bo'ladi Alloh taolo degan. U musulmon emas u. Unga qanaqa javob berasan desa, bular o'sha salafdan kelgan Imom Buxoriyning afoli xalqi afolil ibodada bunda degan, undan keyin bilmadim deb javob bergan. Qalay salaflarning gapi chiroyli ekanmi deb o'zicha so'z o'yini qilyapti. Tadlis bu. Siz ana odamga javob bering. Javob bering. Alloh taologa jihat sifatidan uluvni isbot qilinmaydi. Allohni osmonda degan odam makon jihatidan osmonda desa ketdi u. Allohni haqiqiy ma'noda tanimayapti u. Makonni yaratib makonda bo'lishligi mumkin emas. Tafsirchilarning, mufassir ulamolarning deyarli barchasi osmonga qilingan ishoralarni yo maloikalar yoki osmonlarni yaratgan zot degan aksarlari. Ba'zilar bu masalaga chuqur kirmaslik uchun yengil o'tib ketgan. Lekin ba'zilar ochgan buni. Makon jihat nisbat berish Allohni tanimaslik. Allohni bandaga ya'ni nisbat beriladigan makonni Allohga nisbat berish. Bu insonning aqidasini buzadi. Bu aqida buzilgandan keyin boshqa ibodatlarda demak to'g'rilik islohot bo'lmaydi. Shuning uchun Alloh taolo va ma xalaqutul jinna val insa illa liya'budun dedi. Liya'budun liya'rifun. Allohni tanish uchun biz yaralganmiz, o birodarlar. Birlamchi ish Allohni tanish. Tavhidni haqiqiy ma'noda o'zlashtirish. Zoti va sifatlarida, zoti va fe'li sifatlarida yagona zot. Laysa kamithlihi shay. Alloh taolo hech bir narsaga o'xshamaydi deyish. Allohning misoli yo'q deyish bilan Allohni tanishimiz kerak. فالتكوين ثابت له ازلا وابدا Allohning paydo qilishligi, takvin koinot borliqni yaratishligi Alloh subhanahu va taoloning azali va abadi sifatidir. Allohga nisbatan takvin abadi azali sifatdir. Kun fayakun. Kana kalimasini takvin kalimasi sifati ya'ni yaratuvchi zot. Mukawwan yaratilgan narsalar hadis paydo bo'lgan. Bi hudusi ta'alluq, o'sha ta'alluq o'ziga tegishli narsalarning paydo bo'lishiga aloqador ta'alluq bo'lgan. Kama fil ilmi wal qudrati wa ghayrihima min as-sifati al-qadimati allati la yalzama min qidamiha wa qidami muta'allaqatiha likawni ta'alluqatihima hadisa. Ilm va qudrat Allohning abadiy azaliy sifatlari, ilmga taalluqli bo'lgan ma'lumotlar, qudratga taalluqli bo'lgan maqduratlar, qadardagi bo'ladigan hodisalar hodis. Lekin ilm va qudrat Allohning azaliy sifatlaridan hisoblanadi. Shu joyda to'xtatamiz birodarlar. Bugungi suhbatimizni inshaalloh robbil alamin qayta-qayta eshitishlikni tavsiya qilyapmiz. Fikriy tushunmagan masalalar, mubohasalar, ilmiy bahslar bo'lsa, inshaalloh robbil alamin ochiqmiz. Bugun Alloh nasib qilsa, fe'li sifatlar to'g'risida
ularning farqi Mo'tazila va Maturidiylar orasidagi farq va Ash'ariy va Maturidiylar orasidagi lafziy farqlar to'g'risida gaplashdik. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni manfaatli qilgan bo'lsin. Keyingi suhbatlarimizda endi bularni yana tafsilotlari, Allohning sifatlariga tegishli ba'zi bahslarga kirishamiz. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining tavhidini to'g'ri tushunib, Haq subhanahu va taoloni tanib, unga to'g'ri ibodat qilib borishligimizda tavfiq yordamchimiz bo'lsin. Qilayotgan ishlarimizni bardavom bo'lishligini nasib qilsin. O'zining diniga nusrat, musulmon bandalariga omad bersin. Dunyoning barcha yerlarida, burchaklarida mazlum bo'lib turgan, xosatan Sharqiy Turkistondagi musulmon xalq, Uyg'ur birodarlarimizga Alloh subhanahu va taolo tez kunlarda amniyat, xotirjamlik, omonlik ato qilsin. Zolimlarning zulmini Alloh subhanahu va taolo o'zi to'xtatsin. Dunyoning barcha yerlarida musofir bo'lib yurgan birodarlarimizga o'zining nusratini ato qilsin. Ba'zi kam bo'lsa-da bo'lib turibdi. Yosh-yosh bolalar o'sha hali ham salafiy tushunchani radikal qarashlariga mag'lub bo'lib qolib, o'zining ularga qarshi immuniteti, fikriy qarashlari bo'lmaganligi uchun ularning aldovlariga uchib ketib qolayotganlar bor. Alloh taolo ularga ham aql, izon, vijdon bersin. Ularni chaqirib pullayotgan odamlarga ham Alloh taolo insof bersin. Dinini sotib, uni evaziga pul yeydigan odamlardan qilib qo'ymasin. Xalqimizni o'zining roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini nasib qilsin. Oralarimizda bizdan duo so'raganlar bor, farzand kutayotganlar. Alloh taolo farzandlariga omon esonlik bersin, qo'llariga sog'-salomat olishlarini nasib qilsin. Farzand talabida yurganlar bor. Alloh taolo ularni ham ko'zlarini quvontirsin. Dunyoda ularga solih soliha farzandlar ato qilsin. Ko'zlari iymon, ihson bilan Alloh taolo o'zi nurafshon qilsin. Qarzdorlar bor. Alloh taolo qarzdorlarga yengillik ato qilsin. Islom ummatini birdam qilib, aqidasini ahli sunna val jamoada, Maturidi yoki Ash'ari aqidasida bir bo'lib mustahkam bo'lishlarini nasib qilsin. Har xil ahli bid'atlarga islom dinini o'zining shaxsiy ideologiyasi uchun qurbon qilishga harakat qilayotganlarga Haq taolo o'zining muomalasini bilib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. ما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.